Ko'lning narigi qirg'og'idagi Gadara yurtiga yetib kelishdi. Iso qayiqdan tushishi bilanoq yovuz ruhga chalingan bir odam qabrlar orasidan chiqib uni qarshiladi. Turar joyi qabriston bo'lgan bu odamni hech kim, hatto zanjir bilan ham bog'lay olmas edi. Ko'p martaba uni kishan va zanjirlar bilan bog'lagan bo'lsalar-da, ammo u zanjirlarni uzib, kishanlarni ham sindirib tashlar edi. Uni tiyish uchun hech kimning kuchi yetmas edi. Doimo kechayu kunduz qabrlarda, tog'larda baqirib yurar. O'zini toshlarga urib jarohatlar edi. U Isoni uzoqdan ko'rib, yugurib keldi-da, unga ta'zim qilib, ovozi boricha baqirdi. Ey Iso, Xudoyi taoloning o'g'li, men bilan nima ishing bor? Xudo haqqi senga yolvoraman, meni qiynama. Chunki Iso unga: "Ey yovuz ruh, bu odamdan chiqib ket", deb buyurgan edi. Iso undan so'radi: "Isming nima?" "Ismim Tumonat. Chunki bizlar ko'pchilikmiz", javob berdi u. O'zlarini bu yurtdan tashqariga haydab chiqarmasligini Isodan ko'p yolvorib so'radi. O'sha tog'ning yon bag'rida katta to'ng'iz podasi o'tlab yurgan edi. Hamma ruhlar Isoga yolvorib, "Bizni shu to'ng'izlarga yuborgin. Ularga kiraylik", deyishdi. Iso ularga ruxsat berdi. Yovuz ruhlar esa shu zahoti u odamdan chiqib to'ng'izlarga kirib olishdi. Ikki mingga yaqin to'ng'iz podasi tik qiyalikdan ko'lga yopirilib g'arq bo'ldi. Shunda yerli xalq Isodan o'z yurtlari chegarasidan chiqib ketishini iltimos qildi. Jindan qutilgan odam Isoga ergashish uchun ruxsat so'radi. Lekin Iso rozilik bermadi. O'z uyinga bor. Rabbing senga nimalar qilganini, qanday rahm shafqat ko'rsatganini o'z yaqinlaringga gapirib ber, dedi unga. Shunda u kishi borib, O'nkent viloyatida Iso o'ziga nimalar qilganini targ'ib qila boshladi. Hamma ham hayratga tushdi.